Ularga bo'lgan talab tobora oshib bormoqda. Hayron qoladigan joyi yo'q. Chunki raqamli texnologiyalar bizni hamma joyda o'rab olgan. Axborot texnologiyalari sohasida millionlab odamlar ishlaydi. Tizim ma'murlari va oddiy ishlovchilardan yirik loyihalarning yetakchi ishlab chiqaruvchilarigacha va albatta ushbu sohaning afsonaviy shaxslari bor. Ularsiz dunyo biroz boshqacha bo'lardi. Chunki ularning IT sohasiga qo'shgan hissalari bebahodir. Keling, ular bilan tanishamiz. Linus Torvalds, fin-amerikalik bu dasturchi dunyodagi ma'lumotlar markazlari va ko'plab kompyuterlarni boshqaradigan Linux operatsion tizimi yaratuvchisi. Ko'p pul sarflanadigan va hamma narsa savdo-sotiq va paranoyalarga boy bo'lgan sohada bepul dasturlarning tarafdori bo'lgan Torvalds tufayli mutlaqo bepul ochiq kodli operatsion tizim paydo bo'ldi. Bugungi kunda minglab dasturchilar Linuxni ishlab chiqarish va yangilashda qatnashmoqdalar. Professional muhitda Linus Torvalds hammaga yoqish uchun harakat qilmaydigan va o'z fikrini ifoda qilishdan tortinmaydigan odam sifatida tanilgan. Dasturchilar orasida turli xil hazillar bor. Masalan, u 0 ga bo'la oladi. Yoki o'yinning kodini o'qib turib, miyasida kompilyatsiya qilib 3D o'yinlar o'ynay oladi va shu kabilar. Yana bir daholardan biri albatta bu Donald Knuth. Donald Knuth dunyo bo'ylab dasturchilar uchun darslik va qo'llanma bo'lgan noyob dasturlash san'ati monografiyasining muallifi, Stanford professori. Knuthning ilmiy ishi bu juda katta ish bo'lib, dasturlashning deyarli barcha sohalarini, ma'lumotlar tuzilmasidan tortib, algoritmlarni tahlil qilishgacha bo'lgan sohalarni qamrab oladi. Knuth oxirgi yo'nalishni shaxsan o'zi yaratdi. Nazariyadan tashqari monografiyada assemblerda ko'plab misollar mavjud. Google, Facebook va boshqa loyihalarning yetakchi ishlab chiqaruvchilari Donald Knuthga noyob darslik uchun bir necha bor minnatdorchilik bildirishgan. Bill Gates Donald Knuth haqida shunday degan: "Agar o'zingizni dasturchi deb hisoblasangiz, Knuthni o'qishga harakat qiling. Agar siz ushbu kitobni to'liq o'qiy olsangiz, menga o'z rezyumingizni yuboring." Donald Knuthning ushbu mahobatli ishi 1962-yildan beri davom etmoqda. Bugungi kunda asarning 4 ta jildi nashr etilgan. 2020-yilga kelib, professor 5-sini nashr etishga va'da qilmoqda. Bundan tashqari, Donald Knuth TX kompyuter sxemasi yaratuvchisi va vektorli shriftlar bilan ishlash uchun metafont tilining yaratuvchisi sifatida tanilgan. Yana bir insonsiz biz internetni tasavvur qila olmas edik. Bu inson Sir Tim Berners-Lee, internetga asoslangan HTTP protokoli muallifi, Ritzer darajasiga ko'tarilgan yagona dasturchi. Bugungi kunda u hamma uchun qulay va tezkor internetga ega bo'lgan internetga kirish uchun Alliance jamoat tashkilotiga rahbarlik qilmoqda. Tashkilotni yirik korporatsiyalar Google, Microsoft, Facebook qo'llab-quvvatlaydi. Ro'yxatimizning keyingi o'rnida James Gosling turibdi. James Gosling. Bu inson obyektga yo'naltirilgan Java dasturlash tilining otasi hisoblanadi. Java dasturlash tilini barcha qiyinchilik bilan o'rganadi. James Gosling esa bu tilni yaratgan. U ishlagan loyihalar ro'yxati juda keng. Bular sun'iy yo'ldosh telemetriyasini tahlil qilish tizimlari, IMAX matn muharriri va boshqalar. James Gosling bir muncha vaqt Google algoritmlarini ishlab chiqishda ishtirok etgan va yaqinda u suvosti tadqiqotlari uchun dasturiy ta'minotni ishlab chiqardi. Ro'yxatimizning 6-chi o'rnini Anders Helsborg egalladi. Bu kishi Pascal kompilyatori ishlab chiquvchisi. Buning natijasida dasturni kompilyatsiya qilish bir necha soniyaga qisqartirildi. Birinchi versiyasi DOS yordamida yozilgan. Keyinchalik kompilyator Turbo Pascal muhitiga qo'shildi. Helsborg kompyuteri tufayli IT samaradorligi bir necha borga oshdi. Keyinchalik esa Helsborg Borland Delphi'ni ishlab chiqqan jamoaga rahbarlik qildi va bu yerda ham tezlikka alohida e'tibor berildi. Bugungi kunda Delphi eng mashhur tillardan biri hisoblanadi. Albatta, top 10 talikni
mashhur Mark Zuckerbergsiz tasavvur qilish qiyin. Bu dasturchi amerikalik dasturchi hisoblanadi. Facebook ijtimoiy tarmog'ini ishlab chiquvchisi. Zuckerbergning nomi professional muhitdan tashqarida keng tanilgan. Zuckerberg jamoat arbobi, so'nggi paytlarda ko'plab janjallar uning ijtimoiy tarmog'i bilan bog'liq. Shunga qaramay, loyiha muvaffaqiyatli rivojlanishda davom etmoqda. Mark Zuckerbergning fikricha, eng samarali jamoalar bu kichik jamoalar. Ular yirik jamoalarga qaraganda ancha samarali ishlashlari mumkin. Shuning uchun ham Facebookda 10 mingdan ortiq kishi ishga jalb qilingan. Albatta, bu yerda Bremcoin'ning ham ismini tilga olib ketishimiz kerak. Bremcoin internetdan fayllarni yuqori tezlikda yuklab olish imkoniyatini bergan BitTorrent protokolining asoschisi. Torrent dunyoga mashhur protokollardan biri hisoblanadi. BitTorrentdan foydalanuvchilar soni 250 milliondan oshadi. Torrent orqali juda katta hajmdagi ma'lumotlar yuklab olinadi. Afsuski, bu imkoniyatlardan bizning qatorimizda internet qaroqchilari ham bemalol foydalanishadi. Hozirgi kunda web dasturlash keng miqyosda rivojlanib bormoqda. Brendan Eich esa JavaScript dasturlash tilining yaratuvchisi. Bu dasturlash tili web dasturlashning standartlaridan biri hisoblanadi. Mozilla kompaniyasida Firefox brauzerini ishlab chiqarishda qatnashgan. Brendan Eich web dasturlashga katta hissa qo'shgan. Keyingi o'rinda Bjorn Strauss turib. Ha, bu afsonaviy shaxs hammaga ma'lum bo'lgan C++ dasturlash tilining asoschisi. C++ dasturlash tili deyarli barcha universitetlarda o'rgatiladi. C dasturlash tilining sintaksisidan PHP va ko'plab zamonaviy dasturlash tillarida foydalaniladi. Bugungi kunda u Morgan Stanley bilan hamkorlikda ko'plab oliy ta'lim muassasalarida ma'ruzalar o'qiydi. Va oxirgi dasturchilarimizdan biri bu Jack Carmack. ID Software yaratuvchilaridan biri hisoblanadi. Jack Carmack Doom o'yinini yaratuvchisi sifatida ancha mashhur. Bolaligimizda Doom o'yinini sevib o'ynaganmiz. Doom o'yinini yaratishda Jack Carmack original 3D tryklardan foydalangan va bulardan ba'zi birlaridan haligacha dasturlashda foydalanadi.